Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Insonlar hayotini saqlab qolgan jonivorlar 8-taligi. Hayvonot olamida har kuni qaysidir jonivor qaysidir hayvonni yeb tashlaydi. Gohida esa hayvonlar odamlarga mehribonlik borasida o'rnak bo'ladigan ishlarni amalga oshirishadi. Bu videoda qahramonlik ko'rsatib, insonlar hayotini asrab qolgan jonivorlar haqida ko'rsatamiz. Yo'lbarsdan ko'ra yirtqichroq hayvon kam topilsa kerak. Yo'lbars odamga yordam ko'rsatishi haqida umuman gapirmasa ham bo'laveradi. Lekin hayvonot bog'idagi hayvon o'rgatuvchi yigit bilan bo'lgan voqea esa buni aksini ko'rsatadi. Yigit qafasdagi jonivorlarni erkalardi. Yo'lbars esa bir chetda yotardi. Kutilmaganda yigit tomon gepard yugurib kela boshlaydi. Buni ko'rgan yo'lbars esa uni to'xtatib qoladi. Gepard esa mo'ljallagan joygacha yetib bora olmaganini sezib, xotirjam bo'ladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sohsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar. Mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka. Mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kim olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Мой шумора барои миноксидил мегам инам 3 моҳ пеш барои ришам дору гирифта будам. Ва шумо метонен омада ҳамиҷаб гирен интернети sobsavdo.ru. Филлар жуда ҳам тажовузкор бўладилар. Уларни хафа қилганларни тирик қолдирмайди. Лекин филлар меҳрга, меҳр билан жавоб қайтарадилар. Tailandlik bir hayvon o'rgatuvchi yigit o'z fillarini u cho'kib ketayotsa nima qilishini sinab ko'rmoqchi bo'ladi va suvga cho'kayotgandek harakatlar qiladi. Shunda yosh filcha daryo juda tez bo'lishiga qaramasdan cho'kayotgan do'sti tomon boradi. Hayvon o'rgatuvchiga zarar yetmaydi, nimagaki fil uni o'z tanasi bilan qutqarib qolgandi. Yilning 18-avgust kuni Bruklindagi hayvonot bog'ida dahshatli voqea sodir bo'ladi. 3 yoshlik bolakay maymunlar turgan joyga 5 metrlik chuqurlikka tushib ketadi. Bolakay xavf ostida qoladi. Qutqaruvchilar ham bolakay yoniga zudlik bilan bora olishmadi. Lekin bolakayni maymunlardan biri o'z qo'liga olib qafasni chiqish eshigi tomon olib boradi. Mushuklar beozor hisoblanadi. Lekin egasiga tug'ilgan paytlarda ular ayiqqa ham tashlanadi. Mana bu kadrlarda esa bir bolakayni velosipedda aylanib yurgan vaqti tasvirlangan. Keyin esa bolakayga kuchuk hamla qilib oyog'ini tishlay boshlaydi. Bolakayni onasi o'g'li tomon yugurib boradi. Ularni mushugi ham bolakayni tarafini olib, kuchukka tashlanadi va haydab yuboradi. Itlar insonlarni do'sti deyishadi. Mana bu kadrlarni ko'rib, bunga o'zingiz ham guvoh bo'lishingiz mumkin. G'ozni egasiga tashlanganini ko'rgan kuchuk g'ozni tortib, egasiga yaqinlashtirmaslikka harakat qiladi. Mana bu videoda esa ona qizidan qattiq jahli chiqadi va urmoqchi bo'ladi. Kuchuk esa bunga yo'l qo'ymasdan qizni himoyasiga oladi.
Gorillalar juda tajovuzkor bo'lishadi. Ular hech ham rahim shafqat qilmaydilar. Lekin hayvonot bog'larining birda sodir bo'lgan mana bu voqea esa gorillalarning ijobiy tarafi borligini ko'rsatadi. Bolakay gorillalar turgan chuqurlikka tushib ketadi. Erkak gorilla esa qutqaruvchilar kelguniga qadar bolakay yoniga boshqa gorillalarni yaqinlashtirmay turadi. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashishni unutmang.